farg'onada kuzatilayotgan ja u darajada katta shov shuv bo'lmasa ham lekin atrofdagilarning qiziqishini tortayotgan xabar farg'onada ippning shogirdi chiqibdi deyotgan bo'lsa bir guruh odamlar boshqalari esa u xuddi bryusli uslubida jang qilar ekan deyishyapti esa bu mashhur boykaning o'zi o'ziku deyshyapti. xullas mana shu uch qahramonning tryuklarini o'zlashtirib olgan ana shu hamyurtimiz bilan muxbirimiz suhbatlashdi o'zi rostdan ham u lol qoldira oladigan darajada o'zlashtirganmi ularning ismini aytadigan bo'lsak muhammad yusuf haqiqiy o'zbekona nom farg'ona viloyatida tug'ilgan birgalikda bo'lsak albatta mana shunday kashfiyotlarni ko'pidan